Bir paytlar Zich o'rmon qo'ynida joylashgan kichik bir qishloqda sehrli tilaklar qudug'i bor edi. Quduqni o'rmonda yashovchi parilar yasagan degan mishmishlar bor. Va kim tilak aytib, quduq suviga tanga tashlasa, uning orzusi ijobat bo'ladi deb ishonishadi. Qishloq aholisi ko'pincha quduqqa o'z xohish istaklarini bildirish uchun kelib turishardi. Ba'zilar boylik yoki farovonlik tilagan bo'lsa, boshqalari sevgi yoki sog'liq tilashgan. Lekin ko'pchilikning tilagi amalga oshmasdi. Shuning uchun quduqda hech qachon tilak bildirmagan Lili ismli qiz bor edi. Lili har doim orzu qilishdan ikkilanib yurgan. Boshqa odamlar kabi uning orzusi hech qachon amalga oshmasligidan qo'rqardi. Ammo bir kuni u o'rmonda kezib yurib quduqqa duch keladi. Quduqdagi suv quyosh nurida uchqunlanardi va uni yasagan parilarning zaif shovqinlarini eshitardi. Lili quduqqa yaqinlashib, uning tubiga qaradi. U bir zum nimani orzu qilish haqida o'yladi. Nihoyat, u ko'zlarini yumib, quduqqa bir tanga tashlab, o'z tilagini shamolga shivirladi. Kunlar o'tdi va hech narsa bo'lmagandek edi. Lili orzusi amalga oshishiga shubha qila boshladi. Ammo bir kuni ertalab u uyg'onib, dunyosi o'zgarganini ko'rdi. Quyosh yanada porlab, qushlar balandroq sayrashar. Havo ochilgan gullarning yoqimli hidiga to'lgandi. Lili tez orada uning orzusi amalga oshganini angladi. U baxtni orzu qilgan edi va u amalga oshdi. U yangi quvonch va mamnunlik tuyg'usini his qildi. U ilgari hech qachon boshdan kechirmagan bu ajib tuyg'u. O'sha kundan boshlab Lili har yili quduqqa tashrif buyurib, tanga tashlab tilak bildirardi va har yili uning orzulari amalga oshardi. Hayotini sevgi, quvonch va u uchun eng muhim bo'lgan barcha narsalar bilan to'ldirdi. Istak qudug'iga keladigan bo'lsak, u hali ham o'rmon qalbida turardi va uning sehriga ishonganlarga tilaklarni berardi. Odamlar ishonishda davom etar ekan, quduq ko'p yillar oldin Lili uchun bo'lgani kabi ularning istaklarini bajarishda davom etadi. Qissadan hissa shuki, yaxshi narsalarga ishonib, chin dildan so'rasak, albatta amalga oshadi. Quduqqa keladigan bo'lsak, bu shunchaki xayolot mahsuli. Sizda ham o'z orzu istaklaringiz bo'lsa, quduqdan emas, balki chin dildan ishonch bilan Xudodan so'rasangiz, tez orada ijobat bo'ladi inshaalloh. Bu hikoyadan xulosa, o'zingizga bo'lgan ishonch, qat'iylik. Xayr, salomat bo'ling.